Assalomu alaykum. 2023-2024 o'quv yilida Surxondaryo viloyatidagi 983 ta maktab, jumladan 961 ta umumta'lim maktabi, 17 ta ixtisoslashtirilgan maktab, 1 ta prezident maktabi va 4 ta nodavlat maktabni 47982 nafar 9-sinf, 33089 nafar 11-sinf o'quvchilari yakunlaydi. 11-sinf bitiruvchilarining 590 nafariga oltin, 129 nafariga kumush medallari topshirilishi ko'zda tutilgan. Shu o'rinda umumta'lim maktablarida so'nggi qo'ng'iroq tadbirlarini o'tkazishga doir zarur tavsiyalarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan umumta'lim muassasalarida 2023-2024 o'quv yilini yakunlash va so'nggi qo'ng'iroq tadbirlarini o'tkazish bo'yicha tavsiyalar ishlab chiqildi. Unga ko'ra umumiy o'rta ta'lim muassasalarida so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari joriy yilning 25-may kuni soat 8:00 dan 9:00 qadar tashkil etiladi. Maktab o'quvchilari sonidan kelib chiqqan holda faqatgina 1-chi, 4-chi, 9-chi, 11-chi sinf o'quvchilari jalb etiladi. Mahalla faollari, ota-onalar va huquqni muhofaza qilish idoralari vakillari bilan hamkorlikda yong'in va texnika xavfsizligi qoidalariga amal qilingan holda tashkil etiladi. Faxriy o'qituvchilar, ota-onalar, mahalla faollari o'rnak bo'ladigan maktabning sobiq bitiruvchilari taklif etiladi. Yil davomida namunali xulq va a'lo baholarga o'qib eng yuqori reyting ko'rsatkichlarga erishgan iqtidorli bitiruvchilar rag'batlantiriladi. Maktab hayotida faol ishtirok etayotgan, odob-axloqqa intiluvchanligi bilan tengdoshlariga o'rnak bo'layotgan o'quvchilarning ota-onalariga eng faol ota, jonkuyar ona, mas'uliyatli ota-ona, a'lochi o'quvchi otasi, bilimli qiz onasi nominatsiyalar bo'yicha tashakkurnomalar beriladi. 2023-2024 o'quv yilini yakunlash va so'nggi qo'ng'iroq tadbirlarini o'tkazish davom quyidagilar taqiqlanadi. Turli restoran va kafelar, xonadonlarda bitiruv oqshomlarini o'tkazish, bosqichli nazorat imtihonlari va yakuniy davlat attestatsiyalarini o'tkazishda ta'lim muassasalarini yangi o'quv yiliga tayyorlash borasida o'quvchi va bitiruvchilar hamda ularning ota-onalaridan turli xil pul mablag'larini yig'ish, bitiruv tadbirlarida o'quvchilardan qimmatbaho sovg'alar uchun pul yig'ish, bitiruv kechalariga atab qimmat kiyimlar olish, yengil avtomashinalarda sayr tashkil etish, o'quvchilarning guruh-guruh bo'lib xiyobonlar, istirohat bog'lari, cho'milish havzalariga borishi. Surxondaryo viloyati maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi jamoasi ta'lim tizimidagi barcha xodimlar, ota-onalar hamda keng jamoatchilik vakillaridan joriy o'quv yilini yakunlash va so'nggi qo'ng'iroq tadbirlarini o'tkazishda mazkur tavsiyalarga amal qilishlarini so'rab qoladi. E'tiboringiz uchun rahmat.